Hicri 5-6 asırlar İslam tarihi salnaması zarvaraklarga ilm-fan, adabiyot, madaniyat taraqqi etken vaqt sifatida bitilgan. Bu davrda allomayu fozillar, benazir shaxslar yetishib chiqqan. Ana shunday ilm-fan namoyondalardan biri Shayx Abu Muhammad Said Abdulqodir Jiloniy edi. Tarixda iz qoldirgan buyuk simolardan biri shubhasiz Abu Muhammad Abdulqodir ibn Musa Jiloniy hazratlaridir. Bu kishini dünyaya kelishlarini o'zi, nasl-nasablari haqida so'z borganda mutaxassislar e'tirof etishadi. Ham ota tomondan, ham ona tomondan payg'ambar alayhissalomning avlodlari edi. Ota tomondan Hazrati Ali'nin oğlu İmam Hasan'a borib taqalishi shajaralari, ajdodlari, silsilasi. Ona tomondan ise Hasan'ın, Hüseyin'in, İmam Hüseyin, Hazreti Ali'nin ikinci oğulları İmam Hüseyin'e bağlı ajdatlarını, silsilesi, zanciri takılışı tarihi manbelerde o zifadesi topken. Abdülkadir Jiloniy büyük simalar Katar'da zikir kılınladı. Bunun sebebi Kadiriye tarikatının asasçısı tasavvufta. O'ziga xos usul yol ishlab chiqqanlar insonni ruhiy, ma'naviy kamoloti bo'yicha. Bu kishi haqida so'z ketganda juda ham ko'p ta'riflar beriladi. Abdulqodir Jiloniyni ulug'lab Sultonul Avliyo, Piri Dastgir, G'avsul Azam kabi ko'p kishiga taxalluslar qo'yilgan o'z davrida bu kishini ilmda, ma'rifatda, amalda, taqvoda, din va diyonatda mustahkamliklari birdek e'tirof etilgan. Abdulqodir Jiloniy haqida so'z ketganda büyük simo sifatida u kishini dars berishlari, shogirdlarga munosabatlari, insoniyatga munosabatlari aytgan so'zlari haqida juda ko'p manbalarda naqllar borligini ko'ramiz. Inson intilib harakat qilib ma'naviy barkamollikka erishish mumkin. Komil inson tushunchasi, komillik tushunchasi anchayin bahsli, ammo muayyan bir sohada kamolat hosil qilish mumkinligi shak shubhasiz. Tafsir ilmida mukammal bilim egasi desa, hadis ilmini mukammal bilimdoni desa, yoki bir hunarni bilim mukammal egasi, barkamollik yoki ma'naviy jihatdan bir insonni o'ta barkamol deyishni hech qanaqa voqelikdan uzoq emas. Ma'naviy jihatdan o'ta barkamol deyish voqelikka mos va bunday hodisalar uchraydi va hayotda mana bunday insonlar juda ko'p. Said Abdulqodir Jiloniy payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning Fatima Zahro qizlarining Imom Hasan Husaynning 10-chi avlodi deb hisoblanadi. Imom Hasandan kelgan Said Abdulqodir Jiloniy bizani O'zbekistonda mashhur bo'lgan Sheyx Zayinning bobo ko'yi Orifon Toshkandi Said Abdulqodir Jiloniyning chevarasi bo'ladi. Sheyx Zayinning ko'yi Orifon Toshkandining otasi mashhur mutasavviflardan biri, Bag'dodda yashab o'tgan, keyin Xorazmga kelib, Bag'dodning amirini amri bilan Xorazmga elchi bo'lib kelib, Xorazm hukmdori Sultoni Mahmudga xizmatiga tushib elchi bo'lgan, Bag'dodda elchisi bo'lgan. Shu bilan birga Sheyx Zayinning bobo ko'yi Orifon Toshkandi, Said Abdulqodir Jiloniyning nevaralari, ular bilan otasi bilan Xorazmga kelgan. Sheyx Said Abdulqodir Jiloniy hijriy 470 yilda Eronning Jilon viloyatida dunyoga kelgan. Alisher Navoiyning Nasoimul Muhabbat asarida Shayx Said Abdulqodir Jiloniy Gilon viloyatining Bashtis degan joyida tug'ilgan deyiladi. Eronning Tabariston degan joyida Gil, Gilon yoki Jilon deb nomlangan joy bo'lgan. Jil Dajlaga yaqin hudud bo'lib, Bag'doddan bir kunlik yo'l masofasida joylashgan. Abdulqodir Jiloniy hazratlarini o'sgan oilalari ham o'ta tarbiyali, ruhoniyatga, insonni ichki dunyosini tarbiyasiga, o'sha insonga zarar beradigan turli xil illatlar bilan kurashish,
poklik, manevi barkamollikka Abdulqodir Jiloniy hazratlarining oilalarida juda katta e'tibor bor edi. Tug'ilgan joylari Jilon shahrida deyiladi. Bu to'g'risida muarrixlar, tarixchilar bahslashgan. Hozirgi Eronni Jilon degan shaharchasi Tabaristonga tegishli deyiladi. Ayrim manbalarda ammo Abdulqodir Jiloniy o'zlaridan ko'p avlodlar qoldirganlar. Bu kishi serfarzand, serdavlat degan bir maqomga mos xalqimiz aytadi serfarzand, serdavlat bugun deyishadi. Jiloniy avlodlari dunyo bo'ylab yoyilgan va Iroqda yashaydigan Abdulqodir Jiloniy avlodlari o'rganib chiqib e'tirof etishdiki, bu kishini tug'ilgan joylari Bag'doddan muayyan bir masofa uzoqlikda Jilon qishlog'i bo'lgan. Ana shu yerda tug'ilganlar degan xulosaga keldi işte. Va bu voqelikka ham ancha mos keladi. Chunki yosh paytlarda otalaridan tarbiya olib, ilm olib, keyin Bag'dodga keladilar. Orasida masofa bor Jilon bilan. Bugungi kundagi mutaxassislarning fikriga ko'ra, Jilon bu Erondagi Tabaristondagi Jilon emas, aynan Iroqning Bag'dod shahridan muayyan masofada uzoqda bo'lgan Jilon qishlog'ida tug'ilganlar degan xulosani berishyapti mutaxassislar. Endi oilaviy tarbiya juda katta ta'sir ko'rsatgan. Bilamiz, insonga onani va otani ta'siri juda kuchli. Har bir inson o'zini mulohaza qilib ko'rsa, muayyan fazilatlari otadan, muayyan xislatlari onadan o'tganiga guvoh bo'ladi. Abdulqodir Jiloniyning otalari Muso juda ham tirishqoq, mehnatkash, o'zini ustida ishlaydigan, o'zini komilligi haqida o'ylaydigan, axloqi haqida qayg'uradigan, iymon e'tiqodi dunyosi, ichki dunyosi haqida qayg'uradigan va nafsiga qarshi kurashadigan inson edi. Turli xil nafsoniy illatlar o'sha bo'ladigan, hayotda bo'ladigan, baxillik bo'ladimi, hasad, insonni ichidan kelib chiqadigan, kibr, mana shunga kurashadigan insonlar va bugungi kunda ham juda ham bir dolzarb sifatga ega bo'lgan ekanlar. Muso hazratlari, Abdulqodir Jiloniyning otalari. Insonlar u kishini muhibbul jihod deyishar ekan. Abdulqodir Jiloniyning otalari Muso nafsi bilan kurashganini xalq bilar ekan va nafsi bilan kurashishni, nafsi bilan urushishni, o'zini o'sha kamchiliklar bilan kurashishni yaxshi ko'radigan inson deb unga laqab qo'yib olishgan ekan. Va mana shuni ta'sirida Abdulqodir Jiloniy ayrim manbalardagiga ko'ra oilada bilim olarlar, tarbiya olarlar, lekin otalardan erta yetim qoladigan tarixiy manbalarda ma'lumotlar keladi. To voyaga yetgunlarcha otalar dunyodan o'tadi. Said Abdulqodir Jiloniy deyishadi manbalarda, ba'zi bir manbalarda Said Abdulqodir Jiloniy deyishadi yoki Said Abdulqodir al-Jilani. Arab manbalarida al-Jilani deydi. Jilani nom bu nimani bergini beradi? Said Abdulqodir Jiloniy Eronning Gilon viloyatida tug'ilganligini bildiradi. O'shaning uchun Jilani deyiladi, Jiloniy deyiladi o'sha viloyatiga qarab. Manbalarda Shayx Said Abdulqodir Jiloniy sarf va nahv, ya'ni grammatika darslarini At-Tabriziydan olganligi borasida ma'lumot beriladi. Bir qator shayxlardan fiqh va hadisdan tahsil olganligi aytiladi. Shayx Said Abdulqodir Jiloniy 488 yili ilm o'rganish istagida Bag'dodga safar qiladi. Aynan shu yili Imom Abu Hamid G'azzoliy Nizomiya madrasasidagi darslardan voz kechib, dunyodan zuhd qilgan, ma'rifat izlab Bag'doddan ketgan yil edi. Shayx Said Abdulqodir Jiloniy oliy himmat, yuksak qiziqish bilan ilm tahsiliga kirishib ketadi. Bu ko'rsatuvga tayinlash asosida ko'p kishi haqidagi tarixiy manbalar, turli xil tillardagi yozma bir risola kitoblarini ko'rganimda o'zbek tilida ham ma'lumotlarimiz bor. Hammasida bir xil gapga duch keldik. 18 yoshda Bag'dod shahriga safar qildi degan gap. Abdulqodir Jiloniy hijriy 5-6 asrlarda yashaganlar. İslom ilmlari taraqqiy etgan davr. U kishini tug'ilish yillari hijriy 470, vafotlari 561 ga to'g'ri keladi. Ya'ni 90 yildan ortiq umr ko'rganlar. Melodiy hisobda 1077 yil tug'ilib, 1166 yilda vafot etganlar.
Buyam 90 yil atrofida 89 yil hijriy hisobda, demak o'rtacha hisobda u kishi 90 yil umr ko'rganlar. Barakali umr ko'rganlar. Abdulqodir Jiloniyni G'avsul Azamni umr yo'llari ilmga, ma'rifatga, fayzga, futuhga, barakotga boy yo'lni bemalol ayta olamiz. 16 yoshgacha Eronda o'qigan Said Abdulqodir Jiloniy madrasada fanlarni o'rgangan, fiqh, usul, mazhab, keyinchalik Bag'dodga ketib, o'sha yerda o'qishni davom ettirib, o'zining madrasasini barpo etgan. Madrasasini barpo etgandan keyin 33 yil o'sha barpo etgan madrasasida dars bergan, 13 ta fan bo'yicha dars bergan. Nahv, arab tilidan sarf, bu grammatika, keyin fiqh bo'yicha huquqshunoslik, islom arkonlari bo'yicha tabiiy fanlardan dars bergan. O'zidan keyin ko'p shogirdlarni yetishtirib chiqqan Said Abdulqodir Jiloniy. Juda ham mashhur qissa bor Jiloniy hazratlar haqida. Yoshlik yillarida qarangki, otalari Musa ma'naviy barkamollik, poklikka juda e'tibor bergan, sufiy, taqvodor, xudojoy inson edi. O'zini kamchiliklar bilan kurashgan inson edi. Va bu ta'sir albatta Abdulqodirga, o'tta otadan farzandga, oiladagi ta'sir, oilada olgan tarbiyalardan ta'siri. Yoshlikdan to'g'ri so'z, vafodor, halollik, poklikka juda katta e'tibor beruvchi inson sifatida voyaga yetdilar va 18 yoshda onalardan ruxsat oldilar, borib ilm o'qisam Bag'dodga borib, ilm yo'llarini izlasam degan taklif berdilar. Onalari 40 oltin, turli xil manbalar turli xil keladi. 40 oltin dinorni o'sha paytda kiyimlar ichiga tikib qo'yadi. Yashirib alohida bir to'llarda shu ustun liboslarga shuni bekitib qo'yadi. Aytadiki, o'g'lim hech qachon yolg'on gapirma, doim rost so'zla deydi. Hamisha rost gapir deb nasihat qiladi. Bir qancha nasihatlar orasida mana shu ham keladi. Albatta, endi ilm yo'liga o'g'lini kuzatadigan ona uni moddiy ta'minot haqida qayg'urmaylik, borib ilm o'qiydigan bo'lsang, shuni ishlatarsan deb 40 ayrim amal 80 20 mayli muayyan bir mablag'ni tilla dinori kiyimiga tikib qo'yib, keyin nasihat ham qilarlar va nasihatlarni orasida hech qachon yolg'on gapirma, hamisha rost so'zla, doim rost gapir degan gapni ta'kidlab qo'yadi. Yo'lda Abdulqodir Jiloniy ketayotgan karvonga qaroqchilar hujum qiladi va karvondagilarni talagandan keyin ulardan biri kelib so'raydi: qancha puling bor desa, 40 oltinim bor. Hayron bo'ladi. Qarasa topa olmaydi. Qayerda desa ko'rsatib beradi. Jiloniy hazratlar birinchi so'raydi: qancha 40 oltin bor? Qayerda desa o'zim bilan desa, ular kiyimini tutib cho'ntaklansa ko'rinmaydi. Onasi bekitib qo'ygan. Shundan keyin hayron bo'lib so'raydi: qanaqasi 40 oltin bor? Nimaga aldayapsan? Yo'q-ku senda, mana topa olmadik desa, falon joy kiyimi falon joyda yashiringan, tikib qo'yilgan, odam bekitib qo'yganlar deydi. Keyin ochib qarasa, haqiqatan tilla. Keyin hayron bo'lishadi haligi qaroqchilar. Ya, hamma bekitsa, qidirib topolmasak, xursand bo'lsa sen, biz topolmagan narsani gapirib topib beryapsan. Nimaga bunaqa? Nimaga bizga buni borligini aytding? Agar aytmasang, qaytib ketayotgandik shuni qidirib, paypaslab ko'rib topolmadik-ku. O'zing ko'rsatib berding desa, men onamga va'da berganman, rost gapirishga dedi. Bu va'dani bilmayman. Bu juda katta gap. Insonni najot yo'li lafzda turish, va'dada turishda. Inson najot yo'li to'g'rilikda, rostlikda, aldamaslikda. Qarang, onasi bir og'iz hech kimni aldamadiganda, hatto zarariga bo'lsa ham. O'sha tillani qayerda deganda, onaga bergan va'dani ko'z oldiga keltirib, shunchalik jihatdan, yoshlik jihatdan bu kishida ma'naviy barkamollik sifatlari ko'rina boshlagan edi. 18 yosh yigit indamasa ketayotdi qaroqchilar. So'ragandan keyin aytdi: "Qayerda?" degandagi tilla aytdiki: "Tilla yashiringan kiyimi joyida. Nimaga aytib beryapsan? Sen onaga va'da berganman." Bu gap qaroqchilar boshlig'iga yetib bordi. Hayron bo'ldi. Mana yerda bir yigit hamma pulni bekitsa bizga aytib berdi qattaligini. Mana 40 ta oltin yaxshigina mablag' topdik. G'alati ekan. Degandagi qaroqchilar boshlig'i ham kelib qiziqdi. Ay yigit,
Nima uchun unaqa qildingiz? Nega tillarni ko'rsatib berdingiz yigitlarimga, meni bolalarimga, qaroqchilarga, boshqalarga desa? Onamga va'da berganim uchun, onam uydan chiqayotgan paytimda hech qachon aldamadi, hamisha rost gapirdiganlar. Men u va'dani buzish niyatim yo'q. Bu juda katta gap. Bir qarashda hozir Abdulqodir Jinoniy zararga ketyapti. Pulni aytsa olib qo'yishiga ko'zi yetib turib aytayapti. Pulni olib qo'yishyapti. Hech narsasiz qolyapti. Ammo rost gapiruvchi odam tavakkal qilishni ham bilish kerak yaratganga. Rostlikning sharofati albatta albatta bo'ladi. To'g'rilikning sharofatini inson albatta ko'radi. Sidiq, sadoqat albatta bu ko'rinadigan narsa. Va o'sha voqea tarixga kirdiki, ana shu rostlikning sharofati ko'rindi. Qaroqchilarning boshligiga juda qattiq ta'sir qildi bu. 18 yoshli yigit, yosh bola onasiga bergan va'dasini buzmaslik uchun bor puldan ayrilishga tayyor, qoyil qolish kerak. Men bo'lsam shu yoshga kelib, yoshim katta bo'lib, shuncha yashab, qancha va'dani buzib, xiyonat qilib, talonchilik qilib Allohga osiy bo'lib yuribman. Keling, Abdulqodir, men tavba qilay shu ishimdan. Talonchiligimdan, qaroqchiligimdan. Men ham rost gapirishni o'rganay bugundan boshlab. To'g'ri yo'lga o'tay. Sizni qo'lingizda birinchi tavba qilgan shaxs men bo'lib tarixga kira qolay shunday bo'la qolsin deb tavba qildi ishidan. Hammaga mol-mulkini qaytarib berdi, Jiloniga ham pulni qaytarib berib, qaroqchilar boshlig'i 18 yoshli Abdulqodir Jilonidan ta'sirlangan, uni rostligi, pokligi, halolligi, to'g'ri so'zligidan hayratlanib, ajablanib, mana shu to'g'rilik, halollik, poklik yo'lini tanlagan dastlabki inson sifatida tarix sahifalariga kirdi. Shayx Said Abdulqodir Jiloniy katta olim va fuzalolardan ilm o'rgangan, fanlarni mukammal egallab, o'z davrining eng mohir bilimdoniga aylangan. Bag'dod shahrida madrasa qurdirib, 33 yil davomida talaba ilmlarga tafsir, hadis, fiqh, usul, axloq ilmlaridan saboq bergan. Dastlabki paytda juda qiyin bo'ldi unga. Zamondosh olimlardan biri hikoya qilishicha, manbalarga asosan nihoyatda qiynaldilar ilm olishda. Daryoni chekkasiga borib, oqib kelgan narsalarni yeb, oziq-ovqatdan nima oqib kelsa halol pok, nonmidi, boshqami oqqan meva, shu bilan tirichlik qilganlari, uy topa olmasdan xarobalarda yotganlari, uzoq vaqt kiyimsiz bo'lib, yamoqqa to'lib ketib, juldir bo'lib ketgani, hatto odamlar buni yurishdan sog'olmas ekanini majnun deb ataganlar tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan. Lekin mana shu sobitlik, halollik, poklik, sabr, qanoat, ilm yo'lida mustahkam turish ko'p o'tmasdan Abdulqodir Jiloniyga juda katta shuhrat keltirdi. Avliyolar sultoni, Rasuli Azam o'sha buyuk bir yordam beruvchi degan nomlarga sazovor bo'lishi, qo'llab-quvvatlovchi degan nomlarga sazovor bo'lishi. Aynan shu qiyinchiliklar samarasida, mashaqqatlar samarasida Bag'doddagi turli olimlardan ilm oldilar. O'sha shahardagi yetib kelgan shaharlarda ilm fan rivojlangan davr mashhur Ihyo Ulumiddin din ilmlantirilishi kitobini muallifi Abu Hamid G'azzoliy yashagan paytda Nizomiya madrasasi qurilgan Bag'dodda ilm fan rivojlangan Nizomul Mulk tomonidan Saljuqiylar vaziri mashhur o'sha odilligi bilan tanilgan vazir Nizomul Mulk Nizomiya madrasalarini ochgan, u yerdan G'azzoliy dars bergan katta mudarris bo'lib yashagan bir ilm rivojlangan davr edi. 13 xil fanda dars olib, hamma fanda mukammal bilimga ega bo'ldilar deb tarixiy kitoblarda keladi. Ayrim manbalarda 10-11 xil Qur'on, hadis, tafsir, fiqh, aqida, kalom, arab tili, grammatikasi, adabiyot, she'riyat 13 xil fanni o'zlashtirdilar, mukammal degan gap tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan.
Tarixiy manbalarda Shayx Said Abdulqodir Jiloniyga Hazrati Qutbi Rabboni, G'afsus Samadoni, Mahbubu Subhoni, G'afsul Azam, Shayx Mashriq deb nom berilgan. G'afsul Azam shaxsi va suluki Eron, Iroq, Turkiya, Hindiston, Marokash va boshqa sharq mamlakatlarida keng shuhrat topgan. Movarounnahrda G'afsul Azamni olimlardan tortib oddiy xalq ham bilgan va u haqda ehtirom bilan so'zlagan. Shayx Said Abdulqodir Jiloniy to'g'risida Risolai Qodiriya, Tuhfatul Qodiriya, Manoqibi Qodiriya, Nafaqatul Uns, Nasoimul Muhabbat, Tazkirai G'afsiya va boshqa kitoblarda ma'lumot berilgan. Uzoq yillar ilm bilan shug'ullangandan keyin Abdulqodir ma'naviy barkamonlik haqida ham o'ylay boshladilar. Hamma ilmlarni egalladilar o'z davridagi mavjud bo'lgan, mashhur bo'lgan Qur'on ilmi, tafsir ilmi, hadis, fiqh, islom ilmlariga tegishli bo'lgan yoki o'sha paytda talab bo'lgan zamonaviy bilimlar bo'lsin, arab tili bo'ladimi, uni adabiyoti, uni grammatikasi, qoidalari, she'riyat bo'ladimi? Turli xil fanlarni o'sha davrda eng mashhur olimlardan to'liq o'zlashtirdilar va buyog'iga ma'naviy barkamonlik haqida o'ylab qoldilar. Ayrim manbalarda keladi, Abdulqodir Jiloniy ilmni muayyan bir nuqtaga yetgandan keyin odamlardan uzlatni xohlab qoladilar. Iroq cho'llariga borib, o'zlarini nafslarini qiynab nafs bilan kurashib, xuddi otalari mashhur edi, nafs bilan kurashuvchi edi otalari Musa, bu kishi ham nafs bilan kurashgan holda bir necha yil qolib ketadilar. Ya'ni ilmga amal qilmasdan turib, o'qigan ilmlarni tanaga singdirmasdan turib, o'zini tanidan o'tkazmasdan turib qanday inson gapirish mumkin? Bu endi islom ta'limotida juda katta masala, har bir inson gapirayotgan inson bir gapni gapirganda o'zidan o'tkazib gapirishi, o'zi amal qilib gapirishi, o'shani his qilib gapirishi, faqat matnni manbani o'zi emas. Shu narsa Abdulqodir Jiloniy hazratlarini qiynardi. Tasavvufdagi ustozlardan ham bir qanchasidan dars olib, muayyan muddat insonlardan uzat qilib chekinib, 50 yoshlarida Bag'dodga kelib dars berishni boshladilar. Bag'dodga kelib, u kishiga bir Bag'dodni bir mahallasi kichkina bir madrasani berishadi. Shotda shogirdlarga dars etishni boshladilar. Qarangki, bu kishining ma'ruzalari tez mashhur bo'ldi. Chunki har bir gapni inson o'zidan o'tkazib gapirsa, u gap boshqacha chiqadi, ta'sirli chiqadi. Naql qilish boshqa, ilmmi? Falon kitobda falon deyiling. Bu ham bir ilm, buni ham e'tirof etamiz. Falon kitobda bu deyilgan ekan, kitoblardan gapirib berish, kitobdan sharhlash o'z katta gap. Ammo uni jon-jondan o'tkazib mohiyatiga kirib. Shuning uchun tez orada Bag'dodda Abdulqodir Jiloniyni madrasada etgan darslari dars berardilar. Shogirdlarga dars berish boshladilar-ku, bu juda katta e'tirofga sabab bo'ldi. Nimaga? Har bir oyatni, hadisni mohiyati bilan, misollari bilan, turli xil o'sha izohlar bilan, sharhlar bilan shunday sharhlab berardilar-ki, islom ta'limotiga oid masalalarni tafsir ilmi bilan, hadis yoki tafakkur, aqida, kalom bilan, dunyoqarash nimaiki u dars bersalar, uni chuqur izohlaganlardan tezda shuhrat topdi bu kishini darslari. Shogirdlar ko'payib ketishni boshladi. Hatto darsda shunaqa bo'ldiki, ommaviy dars o'tirish boshladi. Ilmga qiziqqan kim bo'lsa kelib dars eshitardi. 70 mingtagacha inson darslarga yig'ilgan edi. Bitta dars boshlanishi bilan tasavvur qiling, 70 ming odam o'sha darsni eshitaman deb kelib poylab o'tiradi, yig'iladi va savol tug'iladi. Ovoz kuchaytirish vositalari bo'lmagan paytda qanaqa qilib gapirgan odamni ovozi 70 mingtaga yetib borgan deganga zamondosh olimlarimiz javob beribdi. Bu kishi gapirishni boshlaganda orada yetkazib turuvchilar bor edi, keyingilarga yetkazib 70 mingtaga dars yetib borardi. Imom Buxoriy hadis etganlarda ham bo'lgan ekan buyuk allomamiz. 10 ming kishiga hadis etganlari naql qilinadi. O'sha agar raqamida yanglishmayotgan bo'lsam, Buxoroda Masjidi Kalonda Imom Buxoriy 10 ming kishiga hadis etganlar haqida gap keladi. Ovozni 10 ming kishiga yetkazish masalasi nima bo'lgan deganda, ikkita javob bor. Bittasi Masjidi Kalonning qurilish xususiyatlari. Yuqorida men o'zim ham
Buxoroga masjid kelonga bor e'tibor berganman. Ovoz ketish tizimi alohida xususiyatga ega masjid kelonda. Bu bittasi. Ikkinchisi, bilmadim u paytda qanchalik ovoz tizimi qanchalik bo'lgan masjid kelonni 10 ming kishi ichida gap yetkazuvchilar bo'lgan xizmat qiluvchilar. Mana shunaqa e'tibor deyiladi. Sheyx Abdulqodir Giloniy esa mutasavvifladan bo'lgan, yirik olimlardan bo'lgan deganimizda, u ilmlarni albatta o'zining otasidan va madrasadan o'rgangan. O'zidan keyin ko'p o'quvchilarni yetishtirib chiqqan deb aytganmiz. Olim Hazrat Kulov o'zining kitobida yozadi Abdulqodir Giloniy bo'yicha Sulton al-Avliyo deydi uni. Ya'ni avliyolarning sultoni yoki G'avsul Ahzam deydi. Shunchalik olim odam bo'lganki, shunchalik karomatli, bashoratli odam bo'lganki, aytishganki, bu Abdulqodir Giloniyning, ya'ni G'avsul Ahzamni karomatiga, bashoratiga va ilmiga tengi yo'q odam bo'lgan o'sha zamonda, zamondoshlar aytishadi. Shunaqa odam bo'lgan. Shuning uchun Sheyx Zayniddin Kuvarifon Toshkandiyning avlodi bo'lgani uchun u ham xuddi shu karomatlarni bobosidan, ya'ni Chevarabul bobosidan o'ziga qamrab olib, o'shalarni davom ettirgan. Sheyx Said Abdulqodir Giloniy uzoq vaqt riyoza chekib, ustozlari ko'magida shariat, tariqat, ma'rifat va haqiqat bosqichlarini o'tib, ma'ruzalarni tinglagan minglab shogirdlari orasida ulamolar, hukmdorlar, boy badavlat savdogarlar, darveshlar, zohidlar bo'lib, ular turli millatlarga mansub edilar. Madrasada dars berishni boshladilar. 70 mingga yaqin inson u darslarda qatnashgan naql qilinadi va u kishining so'zlarini qadrlab darslarni yozib o'tiruvchi shogirdlarning soni turist bo'lgani manbalarda o'z ifodasini topgan. Turist siyohdoni sanadi, ya'ni turist kishi har bir aytayotgan so'zlarini, gaplarini, hikmatlarini yozib olishga, jamlashga harakat qilar edi. Manbalarda shunday keladiki, adashgan insonlardan 100 mingtasi to'g'ri yo'l o'tishga sabab bo'ldi. Abdulqodir Giloniyning darslarida qatnashib. Agar bir inson jinoyatchilarni tavbasiga sabab bo'lsa, jinoyat yo'lidan qaytishga sabab bo'lsa, osiylarni nopok qilmishlaridan orqaga qaytishlariga, to'g'ri yo'lga o'tishlariga bir vosita bo'ladigan bo'lsa, o'z so'zi bilan, ma'ruzasi bilan, nutqini ta'siri bilan insonlarni to'g'ri yo'l topishiga sabab bo'lsa, bu bilasiz, ham jamiyatga, ham davlatga, ham insoniyatga va islomiyatga, dinga juda katta bir xizmat o'laroq e'tirof etilganini biz ko'ramiz. Abdulqodir Giloniy mana shu faoliyatlari sabab shuhrat topdilar. Ma'ruzalarga juda ko'p ko'zga ko'ringan davrini peshqadam insonlari tashrif buyurardi. Hatto ularni tashriflari haqida manbalarda alohida naql bor. Shunday holatga keldiki, ayrim adashgan, yo'ldan adashgan, buzg'unchi odamlarga zulm qiladigan, jabr qiladigan insonlar Abdulqodir Giloniyning ma'ruzasi tashrif buyursa, bu yerdagilar ozgina bu haqda xabar beradigan bo'lishdi. G'avsul Azam hazratlari, ustoz Abdulqodir Giloniy hazratlari, labbay, bugun sizni ma'ruzangizda ko'ryapmiz, falonchilar ishtirok etyapti. Ular zulmi bilan, jabri bilan ancha odamlarga aziyat beryapti. Shu haqda gapirsangiz deb hatto taklif berishadi. Va albatta millatni, xalqni, insoniyatni xizmatiga bel bog'lagan buyuk simo Sultonul Avliyo G'avsul Azam Abdulqodir Giloniy hazratlari bu taklifni qabul qilib, insonlardan bo'lgan iltimosdan kelib chiqib ma'ruzalar shakllantirardilar. Ya'ni bu ma'ruzalar, bu va'z nasihatlarni ko'lami juda katta edi. Ko'lami keng edi. Sheyx Said Abdulqodir Giloniy hayoti davomida ko'plab asarlar, jumladan haq yo'lini istovchi uchun boy va mukammal manba, Al-Fath ar-Rabboniy va boshqa kitoblar yozgan.